Assalomu alaykum, Lakor oltinlari! Sizlar uchun Slim Body kremimiz haqida ma'lumot. Lakor kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan Slim Body kremimiz lokal yog'larni eritadi. Muammoli joylaringizga, toza teriga surtiladi. Xohlasangiz bir mahal, xohlasangiz ikki mahal, tezlikda natijani xohlasangiz, ikki mahal ishlatishingiz ham mumkin. Lokal yog'larni eritadi, ya'ni bo'ksalar, qorin qismlar, son qismlarga surtab turib, stretchlab, 20 minut kamida, bo'lmasam 40 minut harakatda bo'lib turishi kerak. Odamlar даже 1 soat, 2 soat ham qiladi va stretchni yechib tashlab, artib, tozalab tashlanadi. U yog' aralash eriydi ana shu yog'larimiz va terlaganni hisobiga mana shu terlarni artib, tozalab tashlashimiz kerak yechgan.